Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, aziz birodarlar. Rabbimizning qut barakalari, sevgisi va marhamati xonadoningizga yog'ilsin. Najot yo'li nomli ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Bugungi ko'rsatuvimizda ham sizlar bilan iymonimizning, najotimizning va hayotimizning markazi bo'lgan Iso Masih Rabbimizni yaqindan tanib bilish va o'rganish uchun boshlagan Yuhanno bayon etgan xushxabaridan suhbatimizni davom ettiramiz. Oldingi ko'rsatuvimizda Rabbimiz Iso Masih hech kimni yuz xotir qilib o'tirmay, Yahudiylar muloqot qilmaydigan qabilalardan biri bo'lgan Samariyaliklarning yoniga borganligi haqida va Samariyaning Sixar shahri yaqinidagi Yusuf payg'ambarning qudug'i yonida bir Samariyalik ayol bilan qilgan suhbatida to'xtalgan edik. Gunohlari sabab umidsizlikda yashayotgan, haqiqat yo'lini izlayotgan va ruhiy tashna bo'lgan o'sha gunohkor ayolga Iso Masih rahim shafqati bilan o'zining hayotbaxsh suvini taklif qilganini ko'rdik. Samariyalik ayol Iso Masih o'zini unga ayon qilgani sari asta-sekin Isoni taniy boshladi. Ayol o'zi bilan gaplashayotgan Isoni dunyoning xaloskori Masih ekanligini tushunib borayotgan edi. Bugun ham ana shu mavzuning davomini o'rganamiz. Samariyalik ayol hayoti davomida Masihga tashna bo'lganini, iymon keltirganini, iymoni haqida odamlarga ham bo'lishganini, uning guvohligi natijasida esa talay samariyaliklar Iso Masihga iymon keltirishganligini ko'ramiz. Siz hayotingiz uchun muhim bo'lgan insonni kelishini kutgan misiz? Masalan, har oy oxirida nafaqa oladigan qariyalarimiz pochtachi kelishini sabrsizlik bilan kutadilar. Nimaga? Chunki pochtachi ularning nafaqa pullarini olib keladi. Yoki yosh bolalar ota-onasining ishdan kelishini, biron bir narsa xarid qilib kelishiga umid bilan yo'llariga ko'z tikadilar. Nega desangiz, ular bolalariga shokolad yoki boshqa shirinlik keltirishlari mumkin. Agar mamlakat prezidenti bitta shaharga yoki qishloqqa bormoqchi bo'lsa, bu haqidagi xabar hokimlarga yetib borganida, ular hamma narsani qo'yib, yurtboshining kelishiga tayyorgarlik ko'rib kutadilar. Biz kutayotgan inson kimligi bilan vazifasi, qiladigan ishi va bizga o'tkazayotgan ta'siri bilan farqlanib, tayyorgarligimizni ham belgilaydi. Masalan, nafaqa pullarini tarqatadigan pochta vakili bilan mamlakat prezidenti orasidagi farq g'oyat kattadir. Shunga ko'ra, ularning kelishini kutish va ko'riladigan tayyorgarlikni ham farqi bor. Masalan, xonadoningizga mamlakat prezidenti tashrif buyurmoqchi bo'lsa, qanday ahvolda bo'lasiz? Uni sabrsizlik bilan kutasizmi? Tayyorgarlik ko'rasizmi? Endi tasavvur qilib ko'ring. Dunyoning yaratuvchisi, qudratli, ulug'vor va abadiy zot, Xudoning bag'rida bo'lgan butun borliqni, sizni va meni yaratgan kalomi, xaloskor, shohlarning shohi, odamzodni barcha balolardan, eng oxirida do'zax o'tidan ham xalos qiladigan, bizga abadiy baxtiyorlik makonida hayot beradigan Masihning o'zi keladigan bo'lsa, buning ustiga Masih shaxsan sizga uchrashadigan bo'lsa, siz uning kelishini qanday kutgan bo'lardingiz? Boshqacha aytganda, siz ulug'vor Masihni kutmoqdamisiz? Isoga bo'lgan muhtojligingizni prezident yoki ko'rishni juda ham orziqib kutayotganlaringizdan ko'ra ancha buyukligini, noyobligini va biz uchun g'oyat darajada muhimligini his qilasizmi? Ana shu Masih haqida, ya'ni qudrat egasi bo'lmish, ulug'vor yaratuvchini dunyoga kelishi haqidagi ilohiy va'dalar qadimdan boshlab barcha davrlarda egamiz Xudo tomonidan payg'ambarlarga ayon qilingan edi. Payg'ambarlar ham ming yillar davomida ushbu va'dalarni insoniyatga yetkazgan edilar. O'tmish nasllar ham samodan tushib keladigan ulug'vor va yagona xaloskor Masihni kutardilar. U keladigan kunni ko'rishni orzu qilar edilar. Xaloskor Masih haqidagi xabar faqat yahudiy xalqi ichidagina emas, boshqa xalqlar va qabilalar, millatlar orasida ham tarqalgan edi. Samariyalik ayol ham Masih haqidagi va'dalarni bilib, uni kelishini kutar edi.
Bularni mana shu oyatlar orqali bilishimiz mumkin. Samariyalik ayol nima deganiga e'tibor bering. Ayol Isoga dedi: "Men Masih kelishini bilaman. U kelganda hamma narsani bizga tushuntiradi." Samariyalik ayol Masih kelishini va kelib bizga hamma narsani tushuntirishini ham bilar edi. Uni kutardi. Qiziqarlisi shuki, ayol Iso Masih bilan qilgan suhbatidan keyin Isoning unga nisbatan ko'rsatgan rahim-shafqati va sabr-toqatini ko'rib, Masihning kelishi va kelib hamma narsani oshkor qilishi haqida muqaddas ruh ta'siri ostida so'zlay boshladi. Haqiqatan ham bu ayolga va har birimizga Masih, ya'ni bizni xalos qiladigan najotkor lozimdir. Qalbida haqiqatni qidirib tashna bo'lganlarga, najot izlab o'zlarining gunohkorligini tan olib, bu vaziyatdan qutulishni istaydiganlarga, chin yurakdan kamtarlik bilan Xudodan chiqish yo'lini so'raydiganlarga, qalbida najotni, xaloskorni qidiradiganlarga va o'sha ayol kabi Masihni kutayotganlarga Xudovand o'zining marhamati, donoligi va qudrati bilan Masihni ayon qiladi. Iso Masih o'sha ayolga qanday javob berdi? Iso ayolga dedi: "O'sha menman. Sen bilan gaplashib turibman." Iso ayolga: "Siz kutayotgan Masih menman" deb aytdi. Shu yerda "O'sha menman" deb tarjima qilingan so'z asl qo'lyozmada Xudo o'zini Muso payg'ambarga ayon qilganida aytgan so'ziga, ya'ni "Men azalda bor bo'lgan yagona egangiz" so'zlariga o'xshashdir. Yuhannoning xushxabarida Iso Masih o'zini "Men yagona va azaldan bor bo'lganman" deb aytishi bilan o'zining Xudo bilan bir ekanini va uning bag'ridan chiqib yer yuziga kelganini bizga namoyon etmoqda. Bu so'zlar Iso Masihni oddiy payg'ambar, oddiy inson emasligini ko'rsatadi. Iso o'zi haqida misol qilib aytganlarini Yuhanno xushxabari 8-bob 24-oyatdan keltirish mumkin. Shuning uchun sizlarga gunohkor bo'lib o'lasizlar deb aytdim. Ha, agar o'sha men ekanligimga ishonmasangizlar, gunohkor bo'lib o'lasizlar. Iso Masihni xaloskor va Rabbi ekanligiga ishonmaganlar haqiqatan ham o'z gunohlaridan xalos bo'lolmaydilar. Aksincha, gunohkor bo'lgani sabab abadiy do'zax o'tiga mubtalo bo'ladilar. Isoni biz kabi dunyoga kelgan oddiy inson deb yoki hamma payg'ambarlar qatori payg'ambar deb hisoblash uning xaloskorligiga, Rabbligiga ishonmaslik juda katta xatodir. Bunday tushuncha har bir insonga katta xavf keltiradi. Suhbatimizga qaytadigan bo'lsak, biz tanishgan samariyalik ayol Masihni kutgan va hozirning o'zida xaloskor, shohlarning shohi Masih bilan yuzma-yuz turganini anglab yetdi. U ayol Masihni ko'zlari bilan ko'rdi. Shu vaqtning o'zida uning hayotida ruhiy o'zgarish sodir bo'ldi. Ayol Isoning Masih najotkorligini bilganida nima qildi? Shu paytda Isoning shogirdlari kelib qolishdi. Uning bir ayol bilan gaplashayotganini ko'rib, hayron bo'lishdi. Lekin birortasi ham "Nima xohlaysiz?" yoki "Nimaga bu ayol bilan gaplashyapsiz?" deb so'ramadi. Ayol ko'zasini o'sha yerda qoldirdi-da, shaharga borib, odamlarga dedi: "Yuringlar, bir odamni ko'ringlar. U mening qilgan hamma ishlarimni aytib berdi. O'sha Masih emasmikin?" Odamlar shahardan chiqib, Isoning oldiga bordilar. Ayol suv uchun mo'jallangan ko'zasini yerda qoldirib, shaharga ketdi. Bu ko'za samariyalik ayol uchun to Iso Masihni uchratib, unga iymon keltirmagunicha juda muhim edi. Chunki ko'za kundalik hayoti uchun zarur bo'ladigan suvni tashish va saqlash uchun buyum bo'lgan. Lekin na ko'zadagi suv, na uning hayotidagi boshqa narsalar ayolning ruhiy izlanishlarini, ruhiy tashnaligini qondirmas edi. Gunoh va gunohning bosimi ostida tushib qolgan chorasiz ahvolidan xalos qila olmasdi. Haqiqiy xaloskor Masih bilan uchrashganida va uni taniganidan so'ng ayol ko'zasini qoldirib ketdi.
Aynan shu ko'zi, agar ko'chma ma'noda aytsak, ayol uchun muhim bo'lgan hamma narsani ko'rsatadi. Shunday qilib, samariyalik ayol hayoti uchun muhim bo'lgan, tiriklik suvini beradigan, yo'l, haqiqat va hayot bo'lgan Iso Masihni tanib, unga iymon keltirganida hayotini, jonini xalos qilolmaydigan to'liqlikka, osoyishtalikka, shodlikka va abadiy farovon hayotga yetkaza olmaydigan o'tkinchi narsalarning bundan buyog'iga muhim emasligini ko'rdi. Shu bois ham ko'zasini qoldirib, ulug'vor Masih haqidagi xabarni boshqalarga ham yetkazmoqqa shoshildi. So'zsiz, Masihning kimligini tanib bilgan va unga iymon keltirgan inson qalbidagi yangi hayotni yaratgan Masih haqidagi xushxabarni boshqalar bilan ham bo'lishmog'i lozimdir. Haqiqatni hali anglab yetmagan ba'zi yurtdoshlarimiz Iso Masih haqidagi xushxabarni tarqatayotgan yoki vaz qilayotganlarni ko'rib qolsalar, buni g'araz maqsad bilan pul yoki o'zlarining shaxsiy manfaatlari uchun qandaydir shaxslarning yoki chet el mamlakatlarining foydasiga qilyaptilar deb noto'g'ri talqin qiladilar. Bu kabi tushunchalar tubdan yanglishdir. Samariyalik ayolning shahodatida ko'rayotganimizdek, Isoning masihligini haqiqatdan bilib, ishongan odamlarda ruhiy yangilanish, o'zgarish, yangi hayot boshlanadi. Shu bois, Iso Masihga iymon keltirgan odam, Masih uning hayotida qilgan ajoyib ishlarini boshqalarga aytmay turolmaydi. Iso Masih uni do'zax o'tidan, abadiy hukmdan, gunohlarining zulmidan xalos qilgani uchun o'z yaqinlarining ham, do'st-birodarlarining ham, qolaversa, o'z xalqining ham ana shu ajoyib najotga erishishini istagani uchun mana shu xushxabarni, ya'ni Injilda vaz qilingan Iso Masih haqida guvohlik berib, xushxabar bilan bo'lishadilar. Samariyalik ayol balki oldin qishlog'idagi odamlar bilan ochiq suhbat qilolmagan bo'lishi mumkin. Yoki o'sha ayolning avval 5 nafar eri bo'lgani va hozir ham eri bo'lmagan odam bilan yashayotgani uchun ham qishloqlari u bilan muloqot qilmagandirlar. Undan nafrat qilgandirlar. Shu sabab ham o'sha ayol tushlik paytida jazirama issiqda quduq yonida hech kim yo'qligida suv olgani kelgan edi. Chunki o'zini gunohkor va rad etilganini his qilar edi. Endi esa ayol o'zining shunday rad etilganligiga qaramay, uni qabul qiladigan, rahim ko'rsatib, gunohlaridan o'tadigan, yangi hayot beradigan xaloskor Masihni tanib, qabul qildi va hayotida o'zgarish sodir bo'ldi. U botirlik bilan, uyalmasdan, tortinmasdan odamlar orasiga borib, shahar xalqiga: "Yuringlar, bir odamni ko'ringlar, u mening qilgan hamma ishlarimni aytib berdi. O'sha Masih emasmikan?" dedi. Isoning Masihligini, Rabligini, nurligini, xaloskorligini bilib, iymon keltirganda ayol yangi hayotga qadam bosdi. Iymon keltirgan odamning hayotida qilgan gunohlari va qonunsiz ishlari natijasidagi uyat va aybdorlik tuyg'usi yo'qoladi. Iymon keltirgan odamning qalbi kechirimga, sevgiga, marhamatga, rahim-shafqatga to'lganda, u qayta-qayta o'zini ayblashdan, qilgan gunohlarini o'ylab azob chekaverishdan va odamlarning u haqidagi fikrlarining bosimidan xalos bo'ladi. Har doim shodlik, tinchlik va umid bilan yashay boshlaydi. Buning natijasida Xudoning mehribonligini, sevgisini, marhamatini tatigan odam topgan inoyatini boshqalar bilan ham bo'lishadi. Atrofdagilar ham o'sha odamning hayotidagi o'zgarishlarni ko'radilar va uning ishlari ularga ta'sir qilayotganini his etadilar. Samariyalik ayolning oddiygina guvohligi odamlarning qalbida ishonch uyg'otdi. Ular ham Masihni ko'rishni va tanishni istadilar. Samariyalik ayol qandaydir o'quv dargohiga borib, qanday vaz qilishni o'rganishni yoki imom masalasidagi ilohiy mavzularni chuqur bilib, keyin odamlar bilan bo'lishishni kutmadi. Ayol uchun Masihni tanish, shaxsan
u bilan uchrashish va qalbida bo'lib o'tgan yangilanish kifoya edi. O'sha ayolni odamlarning unga beradigan savollari tashvishga solmadi. Ochig'ini aytganda, biz Iso Masih haqidagi xushxabarni Iso bizning hayotimizda qilgan barcha ishlari haqida bo'lisha olamiz. Guvohligimizni insonlar qanday qabul qilishlari va javob berishlari bizning ixtiyorimizda emas. Ular guvohligimizga ishonadimi yoki qarshilik qilishadimi? Bu ularning shaxsiy ishidir hamda Xudoning irodasiga bog'liq. Buni bilganimizda odamlar biz haqimizda nima der ekanlar degan qo'rquv yo'qoladi. Bizning burchimiz xushxabarni targ'ib qilishdir. Qolgani esa odamlarning o'zlariga va Xudoga bog'liqdir. Albatta, biz Iso Masih haqidagi xushxabarni o'zimiz to'g'ri tushunib, to'g'ri tahlil qilishni ham o'rganishimiz lozim. Qancha ko'p xushxabar aytsak, shunga ko'ra ko'proq tajribaga ega bo'lamiz va o'rganamiz. O'sha ayolning guvohligini tinglagan ko'pchilik odamlar Iso Masihga iymon keltirdilar. Kalom mana shunday deydi. Shundan keyin o'sha shaharda yashovchi talay samariyaliklar Isoga iymon keltirishdi. Ular haligi ayolning u mening qilgan hamma ishlarimni aytib berdi degan guvohligiga ishongan edilar. Ba'zan Iso Masih haqida ko'p bilimga ega bo'lganlar, ko'pdan beri uni tanib, unga iymon keltirganlar muhim narsalarni ko'rishga ojiz bo'ladilar. O'zlaridagi ilk otashni, jasoratini yo'qotadilar. Vaqt o'tishi bilan dunyo tashvishlari yoki hayotning kundalik davom etadigan va doimo takrorlanib turadigan ishlari ularni Xudo shohligi uchun muhim bo'lgan ishlardan uzoqlashtiradi. Iso Masihni yaqindan tanigan va iymon keltirgan, ancha vaqtdan beri u bilan birga yurgan, hatto Iso ko'rsatgan mo'jizayu alomatlarni ko'rgan, qudratli so'zlarini eshitgan shogirdlari Iso Masih uchun va Xudoning shohligi uchun muhim bo'lgan Iso Masih haqidagi xushxabarni barcha xalqlarga tarqalishiga va natijada odamlar xalos bo'lishlariga to'liq tushunib yetmagan edilar. Kalom ularning bu ahvoli borasida shunday deydi. Isoning shogirdlari esa ovqat sotib olish uchun shaharga ketgan edilar. Shu paytda ular kelib qolishdi. Uning bir ayol bilan gaplashayotganini ko'rib, hayron bo'lishdi. Lekin birortasi ham nima xohlaysiz yoki nimaga bu ayol bilan gaplashyapsiz deb so'ramadi. Shu orada shogirdlari Isoga "Ustoz, ovqat yeb oling" deb taklif qildilar. Ammo Iso ularga dedi: "Mening yeydigan ovqatim bor. Sizlar bu ovqat to'g'risida bilmaysizlar." Shogirdlari o'zaro gaplashib, biron kishi unga ovqat keltirganmikin deb aytishardi. Iso ularga dedi: "Mening ovqatim meni yuborganning irodasini ado etish, uning ishini tugatishdir." Rabbi Iso Masih samariyalik ayolni va uning beradigan guvohligi orqali Isoning oldiga keladigan minglarcha boshqa samariyaliklarning ham Isoni tanib bilishlari va najot topishlari haqida o'ylab turgan bir paytda shogirdlari yerdagi oziq, o'tkinchi oziq to'g'risida o'ylardilar. Iso Masih million va milliardlarcha jonlarni xalos qilgani kelganiga, ularning irqiga, qabilasiga, millatiga, diniga, vazifasiga va tashqi ko'rinishiga va qobiliyatlariga qaramasdan barchani qabul qilishiga shogirdlari hali to'liq tushunib yetmagandilar. Ular hali o'z tushunchalariga, diniy qonun-qoidalariga va shaxsiy manfaatlariga bog'langan edilar. Ammo Iso Masih sabr-toqat bilan ularga ham o'zini to'liq namoyon qilishga va Isoning maqsadi nimadan iborat ekanini anglab yetishlari uchun harakat qilardi. Rabbimiz Iso shogirdlari bu haqiqatlarni tushunib yetishiga hali ojizlik qilayotganini bilar edi. Masih bizni ham tushunishda va harakat qilishda ojiz ekanimizni bilgan holda sabr-toqat qiladi. Iso Masihning ovqati
Xudo Iso Masih orqali odamzodga o'z ulug'vorligini ayon qilishi va ularning gunohlari o'tilishi, o'z jonini xochda qurbon qilish orqali eng oxirgi komil to'lovni to'lash va odamzodga najot yo'lini ochish Masihning yerdagi har bir soatining maqsadi bo'lgan. Shuning uchun Iso Masihning ushbu ilohiy maqsadi yo'lida qiladigan ishlariga hech narsa xalal berolmas edi. Iso uchun inson tanasiga vaqtincha kuch beradigan o'tkinchi oziqdan ko'ra odamlar barhayot Xudoga, xaloskorga, muqaddas ruhda va haqiqatda topinishlariga yo'l ochish ko'proq quvonch keltirar edi. Bu dunyoda yashayotgan har bir odam biror bir narsaning orqasidan quvib yashaydi. Kimdir bir burda non uchun yugursa, boshqa birov boylik orttirish, kayf-safo, obro'-e'tiborga ega bo'lish yo'lida yuqori mansablarga o'tirish, bilim cho'qqisiga chiqish kabi narsalarning orqasidan quvlaydilar, intiladilar. Isoning shogirdlari ovqat sotib olgani ketgan edilar va sotib olgach qaytib keldilar. Iso Masih esa insoniyatning jonini gunoh va shaytonning qo'li ostida tortadigan azoblaridan va kelajakda gunohining evazi bo'lgan do'zax o'tidan qutulib, najotga erishishlarini o'ylab, haqiqiy tinchlikka, quvonchga, barakalarga limmo-lim bo'lgan hayotga erishishlari uchun jon kuydirar edi. Shunday qilib, Iso Masih minglarcha samariyaliklarni u bergan abadiy hayotga ega bo'lganlarini ko'rdi. Bizlarchi, nimaning orqasidan quvib yashayapmiz? Bu dunyoda nimani qidirib yuribmiz? Hayotni va hayot beradigan ruhiy suvnimi yoki vaqtinchalik bizni to'ydira olmaydigan o'tkinchi oziqni izlayapmizmi? Men bu yerda mehnat qilmaslik, bilim olmaslik, ishlamaslik kerak demayapman. Xudo biz bularni qilishimizga qarshi emas, ammo bunday harakatlar vaqtinchalik, jonimiz va ruhimiz uchun muhim bo'lmagan narsalarning paydo bo'lib, eng muhim bo'lgan Xudoni tanishni, ulug'lashni, unga sajda qilishni chetda qoldirmaylik. Egamiz Iso Masih orqali bizga bergan ajoyib najotini rad qilmasliklaringizni aytmoqdaman. Iso Masih boshqa oyatda shunday degandi: agar inson butun dunyoni egallab olsa-yu, biroq o'ziga zarar yetkazsa yoki halokatga yo'liqsa, bundan qanday foyda ko'radi? Inson o'z joni evaziga qanday to'lov topib berarkan? Keyin Iso Masih insoniyatning najot topishi borasidagi haqiqatni anglatish uchun ekin maydonlari va pishib yetilgan hosil misoliga shogirdlarining e'tiborini qaratdi. U shunday dedi: sizlar o'rim yig'imga hali 4 oy vaqt bor deb aytyapsizlar-ku. Endi sizlarga aytay, ko'zlaringizni ekinzorlarga tikib qaranglar. Hosil allaqachon yetilibdi. O'rim yig'imga tayyor bo'libdi. O'roqchi hozirdan mehnat haqini oladi va abadiy hayot uchun hosilini yig'ib oladi. Shunday bo'lgani uchun ekuvchi bilan o'roqchi birgalikda quvonadilar. Birisi ekadi, boshqasi o'radi degan maqol shu vaziyatga to'g'ri keladi. Men sizlarni o'zingiz zahmat chekmagan hosilni o'rganib yubordim. Boshqalar zahmat chekkan edi. Sizlar esa ularning zahmatidan foydalanasizlar. Iso Masih shogirdlariga eng muhim bo'lgan narsaga e'tibor qaratishlarini va atrofdagi odamlar o'roqqa tayyorligini, hosilni yig'ish vaqti kelganini aytdi. Egamiz bizga iymon keltirganlarga Xudo shohligi uchun xizmat qilishning va abadiy hayot uchun hosil yig'ishning muhim va ezgu ish ekanini o'rgatadi. Shogirdlar bu qilgan xizmatlari uchun mukofot olishlarini, abadiyatda esa Xudo shohligi uchun o'zlaridan oldin xizmat qilib o'tgan payg'ambarlar va imonli azizlar bilan birga huzur halovat topajaklarini aytmoqda. Keyingi oyatlarda esa Iso Masih shogirdlariga o'zlaridan oldingi kelgan payg'ambarlarning qilgan ishlari haqida, Xudoga ham, uning maqsadiga ham sadoqatli bo'lgan va Masihning kelishi haqida oldindan xabar yetkazib, va'z qilganlar chekkan zahmatining natijasini ko'rishini aytadi.
Shunda shogirdlar ming-minglab odamlar Iso Masihga iymon keltirganlarini, Xudo shohligiga ega bo'lganlarini ko'rdilar. Ekin maydonlari o'roqqa tayyorligini to'liq tushundilar. Qadrli iymonli birodarim, siz Xudoning shohligi uchun zahmat chekyapsizmi? Xushxabarni targ'ib qilish orqali ruhiy urug' ekyapsizmi? Xushxabarni eshitganlar uchun duo qilib, o'sha ekilgan ekinlarni sug'oryapsizmi? Ularning hosil berganini ko'rganingizda quvonib, ularga shohlikka kirishlariga yordam qilyapsizmi? Xudo shohligining xizmatida bo'lishdan ko'ra ko'proq hurmatga loyiq va quvonch keltiradigan xizmat yo'qdir. Shunday xizmatning natijasi esa minglarcha odamlarning jonlari abadiy xalos bo'lishlari, joni bilan ruhi yangilanishi, yangi hayotga ega bo'lib, o'zlari uchun ham oilasi, butun qishlog'i, shahri va qolaversa, butun yurti uchun ham xayrli, yaxshi insonlar bo'lishlaridir. Sihar shahridagi samariyaliklarga ham o'sha ayolning oddiygina guvohligi orqali najot keldi. Shunday qilib samariyaliklar Isoning oldiga kelib, ularnikida qolishini iltimos qilishdi. U esa 2 kun o'sha yerda qoldi. Natijada Isoning so'zini eshitib, yanada ko'proq odamlar iymon keltirdi. Ular ayolga: "Endi sening so'zlaring tufayligina ishonayotganimiz yo'q. Uni o'zimiz ham eshitdik. U haqiqatdan olamning qutqaruvchisi Masih ekaniga qanoat hosil qildik" deyishdi. Samariyaga najot kelishi qanday ajoyib. Ular boshqa yahudiylar kabi ko'p mo'jizalar, alomatlar ko'rmagandilar. Oldin gunohkor bo'lgan, keyin esa Masihni tanib iymon keltirgan samariyalik ayolning shahodati ularning iymonini uyg'otdi. Ular ham Masihning oldiga keldilar. Hatto Samariyada mehmon bo'lishini Isodan iltimos qildilar. Iso Masih esa uni qabul qilganini yoki oldiga kelgan hech kimsani rad etmadi. Samariyaliklarni taklifiga rozi bo'lib, o'sha yerda 2 kun qoldi. Isoning so'zlarini eshitgan ko'p odamlar iymon keltirishdi. U haqiqatdan olamning qutqaruvchisi Masih ekaniga qanoat hosil qildik deyish bilan bizga ham shahodat berdilar. Qadrli yurtdoshim, siz bugungi ko'rsatuvimiz orqali Iso Masihning xaloskor Rabbi ekanini va Iso keltirgan najot hayotbaxsh suvi haqida, unga iymon keltirgan samariyalik ayol va Sihar shahridagi samariyaliklarning ham Iso Masihni ko'rganlari, taniganlari va uning aytgan so'zlarini tinglab, u haqiqatdan olamning qutqaruvchisi Masih ekaniga qanoat hosil qilganliklarini eshitdingiz. Siz ham Iso Masihga xaloskoringiz sifatida ishonib, Isoni qabul qilishni istaysizmi? Joningizni abadiy do'zax o'tidan qutqarishni va Iso Masihdagi yangi abadiylikkacha davom etadigan yerdagi turmush ingizni ham marhamatlaydigan hayotni, hayotbaxsh suvini olishni istaysizmi? Qadrli iymonli birodarlarim, Xudo sizga o'z shohligi uchun topshirgan xizmatini sadoqat bilan bajaring. Barchangizga Rabbimizning kuch-quvvati, sevgisi, marhamati mo'l bo'lishi uchun duo qilaman. Endi esa Rabbimizning madadi bilan kelgusi ko'rsatuvlarimizda yanada ko'rishish orzusi bilan sizlar bilan xayrlashaman. Xayr, salomat bo'linglar.